Sog'inch shunday tuyg'uki, u insonlarni yig'latishi ham, tabassum qildirishi ham mumkin. Chunki har bir sog'inch ortida unutilmas xotiralar yashaydi. Bugun sog'inganlar va sog'inilganlar bilan gaplashamiz. Kimni ko'p sog'inasiz? Budammi? Ha, dudada. Yaxshi ko'rishingizni aytib turasizmi? Ha. Hozir ham sizga shunday imkoniyat bersak, kameralarimiz orqali yaxshi ko'rishingizni izhor qilishingiz mumkin. Duda sizni yaxshi ko'raman. Siz qaysi qo'shiqchilar qo'shig'ini yaxshi ko'rasiz? Sherali Jo'rayev qo'shig'i. Nagah esgan shamollardan shubha gumon savollardan Nagah esgan shamollardan shubha gumon savollardan yolg'on yomon hayollardan asragayman seni yorim jabru jafo sitamlardan achchiq ko'z yosh alamlardan ul hasad go'y sanamlardan asragayman seni yorim sen yorim beg'uborim bir umrga vafodorim sen yorim beg'uborim bir umrga vafodorim. Eng ko'p kimni sog'inasiz? Sog'inadigan odamim yo'q, ota-onam bor. Balkim bo'lgandir qachonlar. Ne bilmadim. Sog'inadigan odamim yo'q. Hech kimni sog'inmaysizmi? Buvimni, bobomni sog'inaman. Yo olamdan o'tgan-ku, shuning uchun. Agar sizga hozir shunday imkoniyat beradigan bo'lsa, ularga nima degan bo'lardingiz? Sog'inishimni aytardim. Sog'inganimni aytardim, yaxshi ko'rishimni aytardim. Isbotlab gapirib bera olmayman uni, tuyg'uni. Qaysi qo'shiqlarni sovg'a qilib qo'yib berishingizni xohlardingiz? Qo'shiq? O'sha buvimga atalgan bo'lsa, Alisher Fayzni buvijonim qo'shig'ini. Tushlarimda buvijonim ko'rsaydi, didoriga to'yib suhbat qursaydi. Sog'inchlarim, og'riqlarim barini aytib, yig'lab ko'ksiga bosh qo'ysaydi. Qani o'sha mehr to'la nigohlar, qani mendan mamnun so'zsiz izohlar. Qalbim o'sha daqiqalarni xohlar, yana o'sha tuyg'u zavqim sursaydi. Sochlarimni silashlari yoqardi, doim erkalashlari yoqardi, meni shirinliklar bilan boqardi. Yosh boladay yonida o'ynab yursaydim, ko'rsaydim, tushlarimda ko'rsaydim. Eng ko'p kimni sog'inasiz? Opamni. Nima uchun aynan otasi? Birga katta bo'lganmiz, o'sha uchun. Qaysi qo'shiqchini qo'shiqlarini yaxshi ko'rasiz? Opajonim, dardlashgani keling bir kecha. Opa bulut bo'lib sitilib ketdim. Opa yashin bo'lib yiqilib ketdim. Opa yomg'ir bo'lib to'kilib ketdim. Opajonim, dardlashgani keling bir kecha. Rangini eslolmay qoldim. Tomog'im achishib yig'lolmay qoldim.
yo'qolmay qoldim. Opajonim dardlashgani keling bir kecha. Yostig'imga oylar botsin desangiz, yulduz yonimizda yotsin desangiz, yostig'imga oylar botsin desangiz, yulduz yonimizda yotsin desangiz, bir kunim odamday o'tsin desangiz, opa dardlashgani keling bir kecha. Bir kunim odamday o'tsin desangiz, opajonim dardlashgani keling bir kecha. Привет, мой папа и мама и фамилия люблю песни. Я хотел поставить песни Мукассарат. Это Египет песни. In Egypt we have so many music, so we can start with Mukassarat. It's famous music and Nimaga? Kam ko'ramizki. Hozir sizga shunday imkoniyat beramiz. Kameralarimiz orqali ularga sog'inchingizni, mehringizni, muhabbatingizni yetkazishingiz mumkin. Assalomu alaykum buvijon. Men sizni yaxshi ko'raman. Sizni yoningizga borish xohlardim. Ularga qaysi qo'shiqni sovg'a tariqasida berishingizni xohlardingiz? Ozodbek Nazarbek. atrofingda men sarson, chiroylisan hammadan. Atrofingda men sarson, chiroylisan hammadan. Aytgan sen menga qachon sevaman deb aytasan, sevaman deb aytasan. Sir yugurgan ortingda shahzodalar juda ko'p. Kel o'shalar oldida men g'aribni bitta ur. Kel o'shalar oldida men g'aribni bitta ur. Men g'aribni bitta ur. Atrofingda men sarson, chiroylisan hammadan. Aytgan sen menga qachon sevaman deb aytasan, sevaman deb aytasan. Eng ko'p kimni sog'inasiz? Onamni, dadamni. Ular bilan kam ko'rishib turasizmi? Noma'mi? Endi nima viloyatliman. Hozir o'qishga kelganman, ekzamenga. Hozir sog'inaman. Ularga kameralarimiz orqali dilizxorlaringizni, sog'inchlaringizni yetkazishingiz mumkin. Ona, sizni yaxshi ko'raman. Baxtimga sog'-omon yuring. Qaysi qo'shiqni taqdim etishimizni xohlardingiz? Onajonim qo'shiqni taqdim. Ona qalbim quvonchi, ona baxtim ishonchi, ona vasfin aylamayni aslo yo'q iloji. Ona yuragi daryo, ona qalbi bebaho, ona orzularim chashmasida suv ichar dunyo. Ona duosi asrar, ona buyuk mo'tabar. Ulug' zotni so'rsalar avvalo umoda. Quyosh nur sochib shoda, aslo bo'lmas ziyoda. Ona mehriga do'stlar, qiyos yo'qdir dunyoda. Ona duosi to'moq, ona qalbida bahor. Agar onalar mehri bo'lmasa, dunyo bemador. Ulbedor kunlarim e'zozi bor, bilmagan orom. Boshim uzra har lahza hamisha parvona mudom, toki parvona
Мам, салам алейкум. Я очень по тебе скучаю. Я тебя очень-очень люблю. И спасибо, что ты у меня есть. Я хочу, чтобы как можно больше в жизни ты как бы пробыла со мной. Ширали Джураев, по-моему, Birinchi muhabbatim есть такая песня? Kecha oqshom falakdan oy bo'zarib botganda Zuhra yulduz miltirab firanda otganda ruhimda bir mayuslik sokinlik uyg'otganda meni seni esga oldi birinchi muhabbatim eslab hayolga toldim ha baba. Barakallah. Uydagilar sog'in o'rganishni ayam davom. Ularga sog'inchingizni izhor qila olasizmi kameralarni so'rab? Bilmadim. Aytolmayman, yig'laveraman. Eng ko'p kimni sog'inasiz? Dadajonimni. Ularga hozir sizga shunday imkoniyat beramiz. Kameralarimiz orqali sog'inchlaringizni yetkazishingiz mumkin. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Dadam chetda ishdalar. O'zlari aytaman, har doim aytishga harakat qilaman, lekin aytolmayman. Sizni yaxshi ko'raman dadajon. Bo'ldi, sog'indim. Dadajoningizga qaysi qo'shiqni sovg'a tariqasida berishingizni xohlaysiz? Munisa Rizayevani ota-onam qo'shig'i bor. Quvonchim bu dunyoda, ishonchim bu dunyoda, sababkorim tanda jonim, onajonim, otajonim, tayanchim bu dunyoda, suyanchim bu dunyoda, sizlar bor yo'q armonim, onajonim, otajonim. Meni bu dunyodagi baxtim otamu onam yaratgandan inom taxtim, nurli peshonam. Meni bu dunyodagi baxtim otamu onam yaratgandan inom taxtim, fayzli qo'shonam. Kimni sog'inib turasiz? Anamni, Yana kimlarni sog'inasiz? kuyovimni. Ularga sog'inchingizni izhor qilishingiz mumkin. Qalay bildirasizmi deysinmi? Ha. Jonim, men seni sog'indim deyim. Ularga qaysi qo'shiqni sovg'a qilib berishimizni xohlardingiz? Asıl жарым, жайнаған жасыл бағым, бағаласаң бақытыңмын, сағынсаң қасыңдамын. Арманды дара қумаймыз, құстың қос қанатындаймыз. Жүректе от жанып, тауларды бетке алып, бірге ұшып барамыз болашаққа. Жүректе от жанып, тауларды бетке алып, бірге ұшып барамыз болашаққа. Kimni sog'inib turasiz? Onamiz albatta. Onajoningizga kameralarimiz orqali sog'inchlaringizni yetkazishingiz mumkin.
Assalomu alaykum avvalambor ota-onamga. Onajon, sizni yaxshi ko'raman, boringizga shukr. Nasib bo'lsa kelajakda bizni rohatimizni ko'rib yurish nasib qilsin. Sizni sog'indim. Onajoningizga sovg'a tariqasida qaysi qo'shiqni berishimizni xohlardingiz? Sherali Jo'rayev, Yulduz Usmonova. Sabah bo'lib yuzlaring silay, o'rgilaman, ne istasang bajo keltiray. Sabah bo'lib yuzlaring silay, o'rgilaman, ne istasang bajo keltiray. Tutib oftob zardolasini, yog'diray nur shalolasini. Tutib oftob zardolasini, yog'diray nur shalolasini. Bu akşam aylanay, kel yonimga o'rgilay, sevaman deb shivirlasang bas. Eng ko'p kimni sog'inasiz? Eng ko'p enajonimni sog'indim unda. Ularga imkon bo'lganda qaysi qo'shiqni sovg'a tariqasida berishimizni xohlardingiz? Bu mening onamni. Kimni ko'p sog'inasiz? Onammi? Bo'lsa. Uzoqda bo'lgani uchun. Hozir sizda imkoniyat bor. Kameralarimiz orqali onajoningizga nima degan bo'lardingiz? Sog'inib qolganimni aytmoqchiman, yaqinda boraman yoniga. Qaysi qo'shiqchini qo'shiqlarni yaxshi ko'radi onajoningiz? Onam asosan o'sha Malika Ravshanovaning qo'shiqni eshitadi. Qaysi qo'shiq? Ko'proq o'sha ona Sog'inib turasiz. Eng ko'pmi? Eng ko'p. Men yoshimda navara. Keyin oyim bilan sog'inish bor, oyimni sog'inib turaman. Kameralarimiz orqali onajoningizga salomlar yo'llashingiz mumkin. Sog'inganingizda bemalol yetkazishingiz mumkin. Bizning yoshligimizda qo'shiq bo'lardi-da. Rustam G'oyib qo'shig'i. Hamma yaxshi ko'rib eshitardi. Kerak bo'lsa haqiqat uchun ming bor o'lib ming bor aytar edi bir zamon onam. O'sib katta bo'libsan o'g'lon. Oqil bo'lgin, mard bo'lgin degan shunaqa qo'shiq bor. Albatta onajoningiz uchun shu qo'shiqni biz taqdim etamiz va salomlaringizni dil izhorlaringizni yo'llashingiz mumkin. Onajonimga salom, ahli ayolimga salom, ukalarimga salom, jigarlarga salom, yaqinlarimga salom. Yaqinlarim ko'p, meni yaxshi ko'rishadi. Qisqa qilib aytganda hammaga Hammaga salom. alangali salom. Aytar edi bir zamon onam, o'sib katta bo'lursan o'g'lon. Oqil bo'l, mard bo'l, chinakam. Bu ikki ish emasdir oson. Oqil bo'lgin sen bu hayotning, keng yo'li-yu suqmog'in o'rgan. Ham tomchining, ham koinotning cheksizlikda kezmog'in o'rgan. Kerak bo'lsa haqiqat uchun yuragingni parcha qil. Kerak bo'lsa haqiqat uchun ming bor o'lib, ming bor tirib. Sog'ingan insonlaringiz bormi? Sog'ingan insonlarim bor. Oyim, Eng ko'p kimni sog'inasiz? ko'proqmi? Ko'proq adamni. Otajoningizga kameralar orqali salomlarni va sog'inchingizni bildirishingiz mumkin. Adamni. Adasizni yaxshi ko'raman. Vaqtingizga sog' bo'ling. Hozir ahvollar og'irdan tushib qolganda ko'pchilik bo'lsa duo qilsin. Ko'pchilik duo qiladi deydi-ku. Shunga. Ularga ko'proq
oxirida xoli yoshligimga Eng ko'p kimni sog'inasiz? Onam. Ularga hozir imkoniyat bo'lganda kameralarimiz orqali qanday izhorlarni yetkazmoqchi bo'lardingiz? Men hammani yaxshi ko'raman. Onajonimga, otamga avvalambor katta rahmatimni aytaman. Men shuncha ulg'aytirdi, o'stirdi, o'qishlarga kirdiman. Yaxshi joylarda o'qib yurdim. Endi oilam farqlanadigan farzand bo'lishni istayman va shunga harakat qilaman. Onajoningiz qaysi qo'shiqlarni yaxshi ko'radi? Ozoda Nursaida. Alvon alvon gullaring olib atrofingga nazarlar solib mahallaga kelar eding musiqani qo'yib olib hali hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda Jiguli, ko'k jiguli eslatadi sevgimizni jiguli qo'shni guli qizg'onardi seni mendan o'sha guli ko'k jiguli eslatadi sevgimizni jiguli qo'shni guli qizg'onardi seni mendan guli Eng ko'p kimni sog'inasiz? akamni judayam Agar imkoniyat bo'lganda akasiga kameralarimiz orqali qanday so'zlar aytgan bo'lardingiz? men akamni judayam sog'inaman hozir butun oilamiz bilan Moskvada o'qiydi akam judayam sog'indim iloji bo'lsa bu safar kasallik ketmasalar bo'lardi deb so'rardim Akangiz uchun qaysi qo'shiqchini qo'shiqlarini taqdim etishimizni xohlardingiz? Afruza akajon Meni guldek asradingiz yomg'irlardan shamolda yoningizda qo'rqmay yurdim har yaxshi har yomonda bolaligimda yodgorim so'rab turing hol ahvolim endi boshqadir makonim ketmoqdaman akajonim rozi bo'ling singlingizda ota uydan ketmoqdaman zor yig'lab akajonim Прошло много времени. Теперь кто-то из родных должен стать донором для пересадки почки. uyga ketmoqdaman akajon Eng ko'p kimni sog'inasiz? Opamni. Nima uchun? Opam Koreyadalarda. O'shanga. Men opamni yaxshi ko'raman. Judayam yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'radi deb o'ylamaydilar. Ko'pincha ko'p urishamiz chunki. Lekin rostdan ham sog'inaman. Ancha bu yil kelmadilar, kelish kerak edi, lekin kelamandilar. Ishlari bor ekan boshqa. Biz xohlagandim lekin kelishmadilar. Mayli. Eng ko'p kimni sog'inasiz? Onamni? Chunki vaqtlarda yo'qotganman. Agar sizga hozir shunday imkoniyat bo'lganda, nima degan bo'lardingiz? Sizni yaxshi ko'raman degan bo'lardim. Kimni sog'inasiz ko'proq? O'zimni sog'inaman, yoshligimni uchun. Oila a'zolari. Oila. Hammasi yonimda. Unda yaqinlaringizga qaysi qo'shiqni sovg'a tariqasida sovg'a qilardingiz? Munisa Rizayevani yangi qo'shig'i chiqdi-yu. Qaysi? Yaqinda chiqdi. Bevafo. O'sha. Bevafo taqdirim emassan san balki topaman mashnorimni layli bedavrdor dardim balki mana shu layli Bevafo taqdirim emassan san balki
agar shunday imkoniyat bo'lsa hozir onajoningizga telefon qilib sog'inchingizni ayta olasizmi? Onamga har doim telefon qilib ayta olaman. Keling hozir so'z isbot bilan. Alo, Alo, assalomu alaykum. alaykum. Alo, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, Shirintoy yaxshimisiz? Ha, rahmat. Bitta gapim bor edi sizga. Ha, nima? Aytaveraymi? Ha, Sizni juda ham yaxshi ko'raman. bilaman, uylandim demasang bo'ldi. Yo'q, uylanmadim, lekin sog'indim. Men ham sog'indim. Shirinim, meni to'xtab turinglar, Keyinroq yana telefon qoraman, shuni aytmoqchi edim hozir. Asalim men ham seni yaxshi ko'raman. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, Shirintoyim meni. Xo'p. O'rnida meni, xo'p jonim. Onajoningiz qaysi qo'shiqlar yaxshi ko'radi? Onam Rayhonni ko'proq yaxshi ko'radi. Qaysi qo'shiqlar? Qizil ko'ylagim o'sha qo'shiq yaxshi ko'radi. Demak, onajoningiz uchun Rayhonni Qizil ko'ylagim qo'shig'i. Marhamat. Qizil ko'ylagi aqlimni oldi, uzun sochlari jonimni oldi. Shuncha gaplarim ichimda qoldi. Nechun bu Rayhon o'zini oldi? Qizil ko'ylagim sen uchun emas, uzun sochlarim sen uchun emas. Yozgan she'rlaring o'zingniki emas. Seni sevdim ham men uchun emas. Guvohi bo'lganingizdek, bugun ko'plab yuzlarga quvonch ulashdik. Bizga ijtimoiy tarmoqlar orqali ham salomlaringizni yo'llashingiz mumkin. Bizni kuzatib boring. Keyingi navodagi salomlar aynan sizga bo'lishi mumkin.